Xabaringiz bor, Prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligining 31 yilligi munosabati bilan 6-dekabr kuni jazo muddatini o'tayotgan qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Ushbu farmonga muvofiq O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 109-moddasi 23-bandiga asosan sodir etgan jinoyati uchun jazoni ijro etish muassasalari va probatsiya organlarida jazo o'tayotgan hamda qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan 334 nafar shaxs af etildi. Muxbirlarimiz inson qadri ulug'lanayotgan yurtimizda mazkur imkoniyatga ega bo'lgan, hayotini yangitdan boshlab jamiyatga kerakli shaxs bo'lishga ahd qilgan Samarqandlik, Navoiylik af etilganlardan ba'zilari bilan suhbatlashdi. Mahkumlar to'rt devor ortida o'tkazgan kunlar. Ular uchun go'yo vaqt to'xtab qolgandek, soniyalar oylarga tengdek tuyuladi. Qafasga qamalgan qushdek. Qanday bo'lsam, uni ta'sirlab berish ham juda ham qiyin-da. Baribir ozodlik yetmaydi, ozodlik ulug' ne'mat deb o'ylayman. Odam shukrlikda kunlar o'tmaydi. Juda qiyin, sog'inch azobi, ozodlik. Urgutlik Ulug'bek ham qilgan xatolar tufayli 27 yoshda yopiq eshiklar ortida yashashga hukm qilindi. Hayot murakkab. Inson bilib bilmay adashishi, qo'qilishi mumkin. Jinoyat uchun esa jazo muqarrar. Ulug'bekni ham giyohvand moddalar savdosi panjara ortiga yetakladi. U O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan aybdor deb topilib, 7 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum etilgan. Jurnalarga ishonib akam, ukam 3 yildan beri tanishim deb tanishtirgan edi. Sherga kelganimda qo'lga tushdik-da. Navoiy viloyati Qiziltepa tumani 5-sonli jazo ijro etish koloniyasida jazo muddatimni o'tadim. Bu ishlar qilmaslik kerak ekan. Oqibati yomon oqibatlarga olib kelar ekan. To'g'ri tushunib yetdik. Hukmlar ortida yotgan achchiq istirob, pushaymonlik. Bu yerdagi qismatlar turlicha. Toshkentlik Sardor O'tbosarov ham umrining eng gullagan damlarini to'rt devor ortida o'tkazdi. Onam shu muassasaga, jazoni ijro etish muassasasiga kelganda, har bir ko'rganimda yig'lamayman deyman-da. Bolam qiynalyapti deb o'ylamasin deb yig'lamayman, ko'zimga yosh keladi. Ko'raman-da, onamni juda ham katta tashvishga, azobga qo'ydi. Prezidentimiz imzo chekkan farmon chindan ham oddiy hujjat emas. Uning zamirida lavhamiz qahramonlari kabi yuzlab mahkumlarning taqdiriga daxldorlik bor. Juda ko'p sarson bo'ldi ota-onamni, oilamni, hammani aka-ukamni tashvishga qo'ydi. Prezident bobomiz af bergan ekan, chaqirdi. Allohga shukr, prezidentimizga rahmat. Afga tushding degandek quloqlarimga ishonmadim. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan, qilmishdan chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi farmonga asosan Samarqanddagi 38-sonli jazoni ijro etish muassasasidan ham 3 nafar mahkumlar oilasi bag'riga qaytish imkoniga ega bo'ldi. Hukmni aytib bo'lmaydi hech qanday. Kimni bolasi fellerga kelmas. Qizi har kuni dadam qachon keladi, dadam qayerga ketgan degan kunlar juda qiyin bo'ldi. Prezidentimizga rahmat, shunday kechirib adashganlarni shunchalik kechirib uni e'tibor berganligi uchun endi nasib qilsa bundaycha yo'llarga kirmaydi. Endi chuqurroq nazorat qilamiz vallohi. Farmon ko'pchilik oilalarga shodlik olib kelgani rost. Otasiz, onasiz o'sayotgan farzandlar yuziga kulgu yugurgani, adashib qolgan o'g'lini yillar davomida kutayotgan ota-onalar ko'zlariga quvonch yoshlari yugurganini his qilish qiyin emas. Mutabar Nurmuhammedova, Ozodbek Nurmuhammedov, Samarqanddan.